High-tech uslubidagi yangi modelimiz Turkiyadan ishlab chiqarilgan. Uchli fabrika mahsuloti, model nomi Yakamos. Komplekti 6 eshikli shkafi bor, juda ham необычный. O'ng tomon, chap tomonda o'rta tortmasi ham bor. Ichlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yoq qismida полка, tagida ham полка si bor. Bu yog'i вешалка мужской, kalta отсек li. Bu yoq tomon mana сплошной вешалка, женский kiyimlarga moslangan. Bu yoqda yana shunaqa kalta отсек и полка dan iborat. Tortmasi ham bor. Bundan tashqari ikkita tumbuchkasi bor, kravati, matrasi bilan safasi ham bor kravat oyog'ini tagida. Safalari ham ochiladi. Hamda kravatimizni tagi ham sanduqli. Металлический karkas, ikkita подъем mexanizm qo'yilgan. Juda ham mustahkam ishlangan. Matrasimiz ортопедический. Hamda trimosi bor, pufiki, chesteri bor. Shu modelimiz juda ham bejirim ishlangan hamda baquvvat. Mana bu yashiklarning chetlari 45 gradusda kesilgan. Bu ham o'ziga yarasha вид beradi fasoni. Mebelimiz yoqqanlar ulgurib qolinglar, soni cheklangan. Adresimiz Abu Saxiy bozor yonida, yangi masjiddan o'tgandan keyin o'ng qo'lda 3 9 mebel saloni.